Bolalar, sizlar bilan har doimgidek Dafkarus. Bolalar, bugun biz mer bilan kelishishimiz kerak edi. Bu yerga somon olib keltiramiz. Nima gap, mer? Bo'lyaptimi? Uylar sotyapsanmi? Ha, yaxshi, yaxshi. Ana u yerdan kimdir o'tib ketdi hozirlar. Qani? Hoy, kim bor? Yuringchi, mer. Bu qishloqda kimdir bormi? O, boy, senmi? Iya, ana Kimsan? shaharlik kelibdi-yu. Boy ekan, boy. Nima kerak? Siz shaharni meri kim? Menman-da ukam, davay gapir. Menga uy kerak. Kattami, kichkina bo'lsinmi? Katta bo'lsin. Men axir boyman-ku. Davay, katta uyni nomiga rasmiylashtirib ber tez. Pulni cho'z. Okey, okey. Hozir. Bo'ldi, davay Tak. rasmiylashtirib ber. O, kelaver, kelaver ey boy. Hozir mana shu yerda kutib tur, men shuni anaqa rasmiylashtirib olay. Men shu yerda Tezroq bo'laman, bo'l. hamma yoqqa qarab yur. Shoshilyapman men. Yo'q. Вообще suvga tushdim men. Yordam berib yuboringlar, qanaqa chiqaman? Chiqing tepaga. Mana bo'ldi video. Normalniy bolalar. Boy, maka senga uyda keyin hujjatni olib chiqdim, ma. Hujjatni ol birinchi. Hujjatni ol. Kalit qani? Kalit kaltashini ichida olaverasan. Mana u mana shu uy seniki. Yaxshilab Hop. qo'riqlab Kayf qilib chiqib, yapish, davay. yeb yuraver umringni. Tak. Qo'riqla. Mer, mana yoqqa yuringda. Mer, mer. Ey, mer. Yuringda, gap bor. Gapir. Chota bu bolada bir gap bor, g'alati qarang. Uyida tinkilanib yuribdi. Nimadir qilyapti bu bola. Hozir bu bolani kuzataylik-da. Nima Davay. qilarkin, ey? Bostirib kiramiz nimadir desangiz. Davay, men shuni narsalarimni olib olay. Bo'linglar, boshlaymiz. To'xtang, keling. Let's go, bolalar. Boy haliyam yuribdi, mer. Nima qilamiz? Tushunarli. Kuzatish kerak. Tezroq buni. Ehtiyot o'ldirishim bo'ling. Kerak. E, to'xtaydi, nimadir deyapti bu Qodir aka. Bu yerda oshiqcha guvohlar kerak emas. Men orqaroqqa boraman. Tak, kuzataylikchi, boy. Boyni kuzatish kerak. Nimadir qilmoqchi, qo'liga pichoq oldi. To'xtaychi, ko'raylik, ko'ring, to'xtang, to'xtang. Qoching, qoching, qoching. Odamni o'ldirdi. Qoching, qoching. Bu nimani ovozi? Odamni o'ldirdi uyni ichiga. Endi nima qilamiz? Odamni so'yib tashladi. Demak, Kuzatish u kerak. demak, u odamxo'r. Odamxo'rga o'xshayapti, yuringchi. Qani o'zi? Kuzatamiz. Daraxt orqasiga o'tib olay. Go'sht shirin ekan. Do'konga kim qaraydi? To'xtanglar. U narsani. Qorong'i tushib qolsa-chi, uxlab yuboramizmi? Yo'q. Mer u go'shtini yevordi. Endi nima qilamiz? Juda shirin. Yuring, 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 qochish kerak. Qoching, qoching, Bu nimani qoching. ovozi? Hoy, kim bor? Ko'rmadi. U biz orqamizdan kelyapti, adashmasam. Mer, tezroq bo'ling, kiring. Qochish kerak. Bo'ling, mer, mer, Bu mer. yerda hech kim yo'q-ku. Bo'pti. Ha, Men tak. endi ishlarim bilan shug'ullanaman. Yo'q, mer, endi nima qilamiz? Uyni kuzatish kerak. Va qamaymiz. Menda bir fikr bor, ey, mer. Sizda temir bormi, temir? Menda temir. Temirdan bo'lsa, bersangiz panjaralar yasayman. Keyin uni bitta joyga olib borib turib, uni ushlaganimizdan keyin panjaralarning ichiga yashiramiz. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Oh, qanday shirin bu go'sht. Bosib turing. Temirni olib qafas qur. Davay. Qamaymiz. Yuringchi, u o'zi cho'ta nimadir qilyapti u bola. Yordamchini o'ldirishim kerak. Bilat, siz yordamchingizni o'ldirmoqchi. Ha ha ha. Yordamchi shu atrofda yuradi. Yordamchini uyiga ketyapti. Men derazadan qarab turaman. Kuzatamiz. To'xtab turing, derazadan qarab. Xo'sh, salom. To'xtangchi, yordam. Kimsan? Men boyman. Menga sening go'shing kerak va seni o'rning. Yo'q, iltimos, meni o'ldirma. O'chir uningni. Uni o'ldirib tashladi. Qoch, блядь, Yordamchini qoch. o'ldirdi. Блядь. Kim ovozi? Kiring, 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 mer, mer. Bizni eshitib qolma. Bizni eshitib qoladi hozir. Бля. Uni kuzatish kerak. Hammani qilib tashlayapti bitta-bitta. Yordamchisi tushdi, O'ldirdi. qilichni tiqib tashladi. Бля. Men unga pul bergandim. Endi nima qilamiz? Pullar ham ketdi. Yo, endi nima qilamiz? Ey, yana qayoqqadir ketyapti, mer. Bo'ldi, ketdik. To'xtab turing, ketishini kutyapti. Voy, ashadga ketdi. To'xtab Ketdimi? turingchi. Yana o'sha uygami? Ha, to'xta, ey, zo'r mer. Kutish kerak, ketish kerak. Qo'llarimdan qon oqyapti. Endi nima qilamiz? Va Hozir nihoyat, mana buncha shirin go'sht bu. Nima qilamiz? Yam yam. Men bu yerga temir qo'yibman. Temir panjara. Uyimizni yonidan o'tib ketyapti. Ana ular nima qilyapti ekan? Ha. Men mo telefonni olib to'xtab turing shunday. Qo'li Kim u? Go'shtini tashlab qo'yib ketdi. Bu. Mer. Mer endi politsiyaga telefon Politsiyaga qilish telefon qilamiz. Telefonni ber. Men o'sha telefonni oling. E, ana biz derazani oldidan o'tyapti. Politsiyaga telefon qilyapman. Telefon qiling tezroq. Alo, politsiyami? Tez 7-qishloqqa kelinglar, bu yerda odam yuribdi. Faqat tezroq keling. Bo'ldi, hozir yetib kelishar ekan. Yaxshi. Qani, Ungacha mana uni shu kuzatish yerda kerak. yuribdi. Boy, senga nima kerak? Yo'q, nima? Yordamchi ko'rinmay ketdi-ya. Bilmadim, rostdan ko'rin. 2 3. Alo, ey mer. Ov, nima deyapti? U sizni yordamchingizni o'ldirdi-yu. Ha, U sizni lavozimga o'tirmoqchida, shuni o'tkazaylik-da. Давай o'tkazamiz. Atay. Agar o'tkazsak, sizni oldingizga qilich ko'tarib kelsa, men uni boshiga solaman qilich bilan. Bo'ldi, uni qamab yuboramiz ushlab. Atay. Siz qo'lingizda qilich olib yurmang, g'alati ko'rinyapti. Aytib qo'yay. Nima qilamiz? Aytamizmi? Ular nima Ha, haqida ketdik. gaplashayotgan ekan, ha? Ketdik. To'xtab turing, men shuni rasmiyatchilik olay. Давай. Eshikni bekitib turing, kelyapti, kelyapti. Siz gaplashib turing, men. Voy, to'xta. Men seni hokim yordam. Voy boy, Ha, seni hokim yordamchisi etib tayinlayman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana hujjatlar. Hujjatlarni ol. Shahardan kelgan hammalarga uy berasan. Hamma odamga uy berasan, tushundingmi? Aha. Hech qanaqa pullarni yeyish yo'q. Ketdik. Mana u go'lamga nimadir bo'lyapti. Voy. Voy, go'lam, senga nimadir bo'lyaptimi? Bor, nariyoqda o'ynab Qanday tur. yordam bera olaman, mer? Oling, mer. G'alati odam, g'alati. Endi men ham birpas uxlay. Ketdi. Tong ham otdi. Yo, bolalar, boy, чё-то merni orqa, merni uyiga ketyapti. Sekin borib ko'raychi. Salom, mer, qandaydir yordam kerakmi? Qalaysan, shaharlik? Menga hozircha hech qanday yordam kerak emas. Shaharliklar kelyaptimi? Yo'q. Oy, nima qilyapsan? Mana senga, mana. Yordamchi shu yerdamiz. Yaxshi, hushidan ketdi bola. Boshlaylar desang. Boshla, boshla. Mer, endi bu bola yotibdi. Qamollaymizmikin, a? Qamashimiz kerak. To'xtangchi. Voy bola, yaxshimisan? Sen kimsan? Ey, shaharlik, tuzaldingmi? Mer, yuringda. Mana shu yerda turib turing, eshikni ochib yubormang, ochib yubormang. Bu yer emaski, eshikni ochib bo'lmaydi. Qo'yib yuboringlar meni. Mana shu yerda turib tur, odam xo'r. Men ketishim kerak. Seni kimligingni bilamiz. Yaxshi, eshikni panjaralab yubordim. Hoy, qo'yib yuboringlar. Endi chiqa olmaysan. Endi biz buni anaqa qilamiz. Qamoqxona yasayman hozir be. Ungacha kamerani o'chirib turaman bo'ldi. Hoy! Hoy! Hoy boy! Uni qamash kerak. Qani? Voy boy, nima qilyapsan ey? Hech nima. Sen yur. Sen qamalasan Sen endi. qamalasan, bu yoqqa Yur. tezroq. Yurmayman. Yurasan boy. Yur. Yur, Kuch ishlatish. turinglar. Qilich ishlatishga majbur qilma, yur, yur. Tezroq bo'l, yur. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, yur, yur. Orqamizdan ke. Nojo'ra harakat qilsang, o'lasan, bilib ol. Men nima? Men shu yerda yotamanmi? Ha, nojo'ra Kir, kir, harakat kir. qilma. Yo'q, men Kir. qochaman. Kirasan. Kirasan, ey. Yo'q. Kirasan. Ay, Kir, o'lasan hozir. Kirasan, bo'l. Kir. Shu yerda. Yer emas. men hali qochaman. Bu ichimliklarni ol, chanqog'idan o'lib qolmang. Endi hali vaqt ko'rsatadi. Bo'ldi. Sen buni ol. Ketdik. Bo'ldi, tarqaymiz. Yaxshi. Mer, Ov. hozir buni uyini tekshiray deydi. Cho'ta bu bir narsani bu uyda narsa bekityatuvdi kirayotganimda. Shu nimadirni bekitishga ulgurdi. To'xta, bu yoqqa kel, ketdik, uyga kirmoqchi. Uyga kiraylik. Ketdik. Ana, Ketdik, atrofni boy. tinti. Mana ularni tayini qarangchi. Tashlab qara. Men bizni gilamni tashla. tayini qarayman. Yo'q. Mer, men aytdi gilamni tagida nimadir bor ekan. Men birinchi tushaman, to'xtang. Yo'q. Chi, Yo'q-ma-yo'q, bu nima balo? Odamlarni to'rtta odamni o'ldiribdi-ku. Hamma yo'q To'rtta. qonga bejalgan. Bile. Javob beradi. Bu odamxo'r ekan-u. Sal yaxshiroq odam deb o'ylabman. Men uyimga kirib chiqay. Buni bekitib qo'yish kerak. Hidi chiqyapti. Qorong'i tushdi. To'xtang, sondig'ini bir qarab ko'rmaymizmi? To'xtachi. Sondig'ida nimadir bor shekilli buni. Yo'q-ma-yo'q. Odam go'shti. Bile, nima bu? Qon o'ldirib shu yerga yashirgan. Skelet? Yo'q, Go'sht bilan oziqlanadimi? Odam go'shti bilan. ko'nglim aynib ketyapti. Hamma uyga tarqaydi, qorong'i tushdi. Ertaga gaplashamiz u bilan. Aha, yaxshi. Hozir men bunga gapirib olay. Ey, Men uyga Hoy. borib dam olaman. boy, uxla. Yo'q. Nima deding? Mana buni ye unda. Uxlashi erta. Meni o'rgamchak urmoqda. Yo'q, yo'q. Yordam ber. Yaxshi. Bo'ldi, yaxshi. Tezroq uyimga kirib olmasam meni yeb tashlashadi. Bu golemlarga nimaga pul to'layapmiz, hayronman. Uyimda uyi qarindoshlar shu yerda uxlayapman. Yaxshi, yaxshi. Uxlasanglar ham. Bo'ldi. Qani? Qani qaraylikchi. Boy, boy shu yerdamikan? Nima bo'ldi? Qandaydir ovoz eshitildi. Qandaydir Sen ovoz? qara, men uyimda. Va nihoyat. Oy, nima qilyapsan? Meni o'ldirdi. Mana senga iflos. Sen oshnang. To'xtang. Oh, Keyin nima deymiz? 3 2 Mer, buni o'ldirdim. Hozir men shifokorga telefon qilaman. Alo. Tezroq telefon 7 qishloqqa kelinglar. Bizni merni jarohatlashdi. Tezroq bo'linglar, kelinglar. Hozir. Yaxshi. O, ana shifokor keldi, shifokor Sizlar keldi. chaqirganmidinglar? Ha, mana merimizni jarohatlashdi. Hozir. Shunday. Men mana bu doriga mana buni qo'shaman. Qimirlamang. Bo'ldi. Normalnimi mer? Bo'ldi, tuzaldim. Yaxshi, 10 shifokor. kun, 10 kun qimirlamasdan yotsin. Aha. Bo'ladi. Hozir siz anaqa mana shu yerda yotib turing, men hozir kelaman. Shifokor, yuring. Yuring, shifokor sizga pul beray. Uf, nima bu yer Shifokorga pul sasiyapti? beryapsanmi? Hozir. Nega bu yer sasiyapti? Endi bu yerda oldinga yashagan odamdi. Hidi ketmabdi. Nima qilamiz? Buni olavering. Sizga hammasi. Xo'p, rahmat. Ehtiyot bo'linglar. Yana nimadir bo'lsa chaqiraman. Xo'p. Bo'pti bolalar, sizlar bilan har doimgidek Dafkarus bo'ldi. Bir ko'rib turganinglardek, endi keyingi video chiqarish uchun 1000 ta prosmotr yig'ishinglar kerak. Bo'pti bolalar, hammaga xayr.